mening ertaksevar tinglovchilarim. Sizlar bilan bugun oltin olmalar ertagi bilan tanishamiz. Demak, oltin olmalar rus tilida zolotые яблоки deb nomlanar ekan. Siz bilan birgalikda rus tilini ham o'rganishga harakat qilamiz. Demak, dastlab o'zbek tilidagi ertak bilan tanishamiz. O'tgan zamonda ikki qo'shni yashagan ekan. Biri boy, lekin befarzand. Ikkinchisi esa bola chaqasi ko'p, biroq nihoyatda kambag'al ekan. Uning uyi kechasi-yu kunduzi shovqin, suron, to'polon bo'lib, boy qo'shnisiga hech tinchlik bermas ekan. Davom etamiz. Mana bir kuni boy qo'shni kambag'alnikiga chiqib, tinchlik berasizlarmi, yo'qmi? Yeyishga ovqatlaring yo'q, hamma yoqdan qarz bo'lib yotibsanlar-u, kecha-yu kunduz uylaringda kulgu, shovqin, suron, bu nima degan gap? deb do'q uribdi. Shunda kambag'al javob qaytaribdi. Ey qo'shni, bizning oltin olmalarimiz bor. Shularni dumalatib o'ynaymiz. Mana oltin olmalarni ko'rsatyapti bolajonlar. Mana farzandlari ham mo'ralab qarab turibdi. Ana endi yana davom etamiz. Keyin nima voqea bo'pti va ularning gapi qanday davom etibdi eshitamiz. Mana demak kambag'al qo'shni yana aytyapti. Shuning uchun bizning uyimizda kulgi arimaydi. Bu so'zni eshitgan boy qo'shni indamay o'z uyiga kirib, xotiniga: "Xotin, sandiqni och, oltinlarni ol. Men ularni zargarga olib borib, ikkita oltin olma yasatib kelay. So'ngra biz ham shod-u xurram bo'lib yashaymiz" debdi. Ana, demak, boy qo'shni ham mana shunday qarorga kelibdi. Davom etamiz. Keyin qanday voqealar yuz berganini ertak davomida bilib olamiz. Xotini sandiqdan oltinlarni olib eriga beribdi. Boy ularni zargarga olib borib, ikkita olma yasatibdi. Xo'p, keyin nima voqea bo'libdi? Yana davom etamiz. Mana olmalarni olib kelib, uyida er-xotin toza dumalatishibdi. Biroq har ikkisida hech qanday kulgi paydo bo'lmabdi. Ular oltin olmani dumalata charchab, endi qanday qilsak biz ham kulib xursand bo'lar ekanmiz deb o'ylashibdi. Mana ko'ryapsiz-a? Baribir ularga bu oltin olmalar ham xursandchilik bera olmabdi. Nihoyat boy yana qo'shnisinikiga chiqib so'rabdi. "Qo'shni, biz ham oltin olmani er-xotin juda ko'p dumalatdik, lekin hech qanday xursandchilikka ega bo'la olmadik. Buning siri nimada? Aytib bering-chi?" Shunda qo'shnisi mana nima deyapti. "Ey qo'shni, bizning oltin olmalarimiz kulgimiz, baxtimiz mana shu bolalarimiz. Biz har kuni shular bilan quvonamiz, kulamiz, yayraymiz. Natijada qiyinchiliklarimiz ham unutilib ketadi. Ana shular bizning boyligimiz" debdi. Qadrli bolalar, ertakdan shuni xulosa qilish mumkinki, boylik bilan barcha narsaga erishib bo'lmaydi. Mana ko'ryapsiz-a bolajonlar? Demak, bizni o'zbek xalqimizda farzand oliy ne'mat degan maqol ham bor. Farzandli uy
bozor deyiladi. Mana ishdan charchab kelgan ota, qiyinchiliklari ko'p bo'lib, yetishmovchiliklar bo'lishi mumkin. Lekin bolalar bilan o'ynab, ular bilan birgalikda quvonib, ular ham bir-birini xursand qilib, o'sha barcha qiyinchiliklarni yengish mumkin. Sizni ham oilangizda biroz qiyinchiliklar, yetishmovchiliklar bo'lishi mumkin. Ota-onangiz siz aytgan narsani vaqtida olib bera olmasligi mumkin. Lekin xuddi mana shu bolalardek, ular ishdan kelganda ularni charchog'ini yozib, xursandchilikda yashashga harakat qiling. Chunki mana shunday bag'ri butunlikda yashashning o'zi ham baxt hisoblanadi. Endi bu ertakdagi mana bu boy oilaga ham Allohdan farzand so'raymiz, chunki agar farzandli bo'lsa, mana shunday qayg'uda yashashga ham hojat qolmaydi va qo'shnisini ham osongina tushunadi. Boylikka ruju qo'ymaydi, manman bo'lmaydi. Kamtarin, xursandchilikda yashashlik bu oilaga ham nasib qilsin deb qolamiz. Ana endi hozirgina o'qib berganlarim rus tilida ham ifodalanyapti. Demak, esingizda qoldimi? Bu ertakning nomi nima edi? Demak, oltin olmalar, zолотые яблоки. O'qishda davom etamiz. В давние времена жили два соседа. Один был богатей, но детей у него не было. У второго соседа было много детей, однако был он совсем бедным. Yani kambag'al deyilyapti bu yerda. Сосед, у которого и днем, и ночью было шумно, не давал покоя богатому соседу. Mana bu yerdagi o'zbek tilidagi gaplar bu yerda ruscha berilyapti. Demak, qo'shniga juda tinchlik bermaslik ham yaxshi emas, lekin bu yerdagi quvonch ovozlari albatta hammaga ham yoqimli. Davom etamiz. Однажды рассерженный богач пошел к бедному и пригрозил: что такое, от вас покоя нет? У вас нет ни еды, нет денег, столько долгов, но в вашем доме днем и ночью смех, веселье и шум. Тогда бедняк ответил: эй, сосед, у нас есть золотые яблоки, мы их катая, играя и веселимся, поэтому наш дом никогда не покидает смех и радость. Услышав это, богатый сосед, молча, вернулся домой. Жена, открой сундук, достань золото, я отнесу его ювелиру, чтобы он сделал 2 золотых яблока. После мы тоже будем жить в радости. Жена достала из сундука золото и отдала мужу. Богач отнес золото ювелиру. Ювелир сделал золотые яблоки. Когда богач принес яблоки, муж и жена долго катали их, однако яблоки не доставили им радости и веселья. Муж и жена устали, катая яблоки. Тогда они стали думать, как им радоваться и веселиться. Наконец богач снова спросил соседа: сосед, мы тоже долго катали золотые яблоки.
но радости от этого не прибавилось. Скажи-ка, в чем тут секрет? Тогда бедный сосед ответил: богач, наши золотые яблоки, наш смех и счастье – это наши дети. Каждый день мы с ними играем, радуемся и веселимся. Благодаря этому мы забываем наши трудности. Ana qiyinchiliklarni qanday unutishar ekan, tashvishlarini. Они наши богатства. Ana ularning boyligi nimada ekan? Endi sizga murojaat oxirgi yakuniy gaplar. Дорогие дети, не всегда богатство приносит счастье. Счастье. Demak, ertagimiz tushunarli bo'ldimi, bolajonlar? Demak, to'g'ri o'qishga harakat qilasiz. Rus tili o'qituvchilaringizdan yana yordam so'raysiz, maslahatlashasiz. Kattalar bilan rus tilini o'rganmoqchi bo'lganlar rasmlarni kuzatasiz va o'zingizga tegishli xulosa chiqarasiz degan umiddaman. Ertagim sizga ma'qul bo'ldimi? Ma'qul bo'lsa, albatta mana bunday belgi like-ni bosishni unutmang. Obuna bo'ling va manfaatli, zarurati bor insonlarga ulashing. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.